алейкум. Карта мен диде көрүнгөн. Рахмат, рахмат. Сен азыр нече көрмөгөн. Чи нече асыр деп, кат үйгө келмесем көрмөс экенмин де сизди. Биз азыр башка жайга көчүп кеткенмин. Кандай кылып гардеробсуз көчтүңүз? Бу эң кымбат баха. Энди билемин, şu үчүн жүдө эм кыйналыпмын. Лекин 35 жашта уже өзүм жашашым керек. Булар хаммасы мукафатлар. To'g'risini ayting, oxirgi marta o'zingiz qachon changni artgansiz? Men umuman chang artmayman, umuman uborka qilmayman, ovqat qilmayman. Meni vaqtim yo'q. To'g'risini aytsam, lekin ertaga turmushga chiqsam o'zim qilaman, xudo xolisa. Dresslarim yo'q, o'zim yosh ko'raman tanlashga, lekin yangi kolleksiya kelganda har bitta magazin menga yangi kolleksiyalarni, butun kolleksiyani jo'natishadi. Uy bo'yicha 8 ta garderobim bor, lekin hammasi sezonniy. Bu yerda faqat bitta sezonniy kiyimlari. Bitta sezonga ikkita asosiysi, asosiy kiyimlari, oyoq kiyim. Ularni nechta marotaba kiyasiz? Kiyimlarni 3 marotaba kiyaman dedingiz. Endi bitta sezonda. Hermé brendidan bir nechta sumkalar bor deb eshitganmiz. Bu Strauss'dan qilingan. Strauss'dan? Hozir men bir Strauss'ni qo'limda ushlab turibman. Qo'lingizga olgansiz. Bu har kunga. Eng yaxshi ko'rgan brendlaringiz qaysi? Hermès, Tom Ford, Christian Dior, Gucci. Naqali yaxshi ko'raman. Naqali bu oxirgilari. Bularni hattoki pechatkada. Bu meni eng yaxshi ko'rgan sumkam. Shunaqa kiyimlar bor, ular bilan xayrlashgis kelmaydi. Mana bu ko'ngli qachon pokaz bo'lgan bu 2015-2014, lekin bu bilan xayrlashmayman. Narx masalasida eng qimmat ko'ylagingizchi bormi shu yerda? Mana bu Chanel. Chanel pokazdan Parijdan olganmiz. Parijdan oldingizmi? Ого, бу юм жүдө агыр экен. Рус тилинде гапырсам болот. Я инвестирую в основном деньги на сценический образ. Почему? Потому что основной мой заработок именно оттуда. Вот, к примеру, пиджак Бальман. Какая у него была стоимость? Мне, например, не очень удобно говорить, потому что очень много людей, которые не могут себе позволить этого. Я прошу прощения заранее. Фэнди костюмы, да, мои. Да. А вы помните свою самую первую люксовую вещь? Вот, то есть, сколько вы... Я коллекционирую часы тоже. В основном я люблю роликсы. Угу. Роликсы, граф, Cartier, Шапард. Ну, видите, у меня в основном выходные. Bu yerda ko'proq mass marketda olingan ko'ylaklar, har kunga kiyadigan ko'ylaklar ham bor. Demak, Zara yaxshi ko'raman, Massimo Dutti'ni yaxshi